Qadrli yurtdoshlar, hammanglarga sog' salomatlik tilagan holda yangi obyektimiz, xudo xolasa shu ko'rib turgan obyektinglar. Xo'sh, yangi obyektimizni tanishtirib o'tamiz. Boshida mana bitta hammom, keyin yotoqxona, kemayda koridor 2 metrlik. Bu yerda esa mehmonxona, bu yerda oshxona bo'lyapti. Xo'sh, endi narxlariga aytamiz. Narxlar nech pulgacha qo'yilyapti, beton narxlari. Shular haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Hozir podnoshkasini kavlash jarayoni ketyapti. Mana shu yerda podnoshkasini kavlayapmiz. Podnoshkasi o'zi 40 qo'yiladi, endi podnoshkasi 60 bo'ladigan bo'ldi. O'sha metrga bo'yiga hisoblasak 1 metr qo'yiladigan bo'ldi shu yer. Ko'rib turgan obyektinglar. Qancha rasxod ketganini aytib o'tishga harakat qilamiz. Narxlarni ham aytib o'tamiz. Shu ko'rib turgan obyektinglarni bitgan holatida aytamiz narxini. Videoni kuzatishda davom eting. Usta Muhiddin sizlar bilan yangi proyektlarda ko'rishamiz.